Assalomu alaykum kanal obunachilar. Bugun Jo'rabek Boltaboy bloger gruppasi Zamon kafesida bo'ladi. Dilnoz akamizni yubileylari. Shu munosabat bilan shu yerga tashrif buyuribmiz. Beraka ishimizni sababchilari, yaqin insonlari, ota-onasi, singillari, ukalari tomonidan tashrif buyuribmiz. Bugun shu bizlarni kuzatib. Yana bir bor assalomu alaykum do'stlar qatnashchilar. Bugun Jo'rabek Boltaboy bloger gruppasi bir Zamon kafesine tashrif buyurishimiz asosiy sababchilar bu yana Dilnoz akamizni yubiley muchal yoshlaridan 18 bahamli tashkil ekanlar. Shu munosabat bilan sizni eng yaqin insonlaringizdan biri, nafaqat barchasi otamiz, enangiz, singillaringiz, ukalaringiz shular tomonidan bizga taklif bo'ldi. Shu munosabat bilan kelib turibmiz. Akajon, hamisha hayotimiz kapalaknikindek go'zal, tollarnikindek uzun bo'laversin. Bu hayotda ko'rgan, bilgan bog'laringiz, ko'zingiz quvonchlar yoningizda turibdimi, farzandlaringiz Asalay, Kamronbek, Dastonbek o'g'illarimiz ekan. Shularning baxtini hamisha dunyo chakib turingiz. Shu yigitlar, xudo xohlasa, kelgusida bir ertasi bir ela yurtda xizmati deydigan bir o'qimishli yigitlar bo'lib sizni haj, umra safarlariga berganda shu farzandlarni o'g'il to'ylarini, nabira to'ylarini ko'rib o'tiribsizlar. Qolaversa, shu yerda sizni ota-onangiz bo'lmish Emin otamiz, uzr so'raymiz. Omon. Emin boy otamizdan bir hamroz og'alari shularni duolari bilan birgalikda shu kunlarni ko'rib o'tirishsin, nasib etamiz. Erkacha yana bir bor tabriklaymiz. Ha, sizlar shu yerda yana bir tabriklar bor ekan singlingiz tomonidan. Agar Avvalambor sog'lik salomatlik tilayman. Qizimizga uzoq umr tilayman. Ishlamay qoldi. Ha, ishladi. Qizimizni tavallud kuni ekan. Qizim o'ngaysan, o'skaysan, iylikka xizmat qiladigan bir inson bo'lib yetilgaysan. Akami, Eminami yuzini yorug' qilib bergaysan. Quruqna bulan emas. Qo'ng'ishlarini, elni, yurtni yuzini yorug' qilg'aysan. Yana bir marta tavallud kuning bilan tabriklayman. Xudoyim ko'p-ko'p tavallud kunlaringda endi men hozir bir o'zim o'tiribman. Ova, ikkilab tabriklab o'tirmoq nasib etdi. Tabriklayman qizim. Ana endi shu yerda onajonimiz qizi zamon tilaklarni eshitib olsak sizdan. Keyin onamdan, o'zimni onamdan. Baxtli saodatli bo'lmaysan. Bolalaringni ulg'aytirib, qizingni ulg'aytirib, turmushga chiqarib o'tirg'aysan, uylantirib o'tirg'aysan. Iloyim Xudoyim eng baxtli insonlardan biri bo'lib o'tirg'aysan, Xudoyim. Sog' yurgaysan, baxtli bo'l. Erkakni baxtli bo'l, sog' yurgaysan, Xudoyim. Berganlaringiz uchun bilmasa kızım. Yo'q umr bilmasa. Hozir 40 yoshimda turgan ekansan, 120 yoshlarga kirgansan qizim. Shu bolalaringni kattaytirib, qizlaringni turmushga chiqargansan, o'g'illaringni uylantirgansan, Xudoyim. Baxtli, saodatli bo'lib yurgansan. O'sha kunda gulni yo'l ko'rsatmaydi. Akang bilan opam baxt dunyo sog' bo'lgay, Xudoyim. Qarindosh tog'alar ham baxt dunyo sog' bo'lgay. Hamma chiqib sog' yurganlar. Shu kulib o'ynab bog'larni boqib yurishingni istayman. Xudoyim sog' bo'lg'aysan, omon bo'lg'aysan. Bugun 40 yosh ekansan, 80 yoshli yubileyingdan ham boshingda turgan kelajak. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar. Tabriklayman. Dilnoz, tabriklayman. 40 yoshına ketdi. 50, 60, 70, 80, 90, 100 yoshlarga kelgandan bola chaqang oldida sog' omon yur. Ota onang oldida sog' omon yur. Yana bir bor tabriklaymiz. Ko'p yoshlarni ko'rishni nasib etamiz. Hamma vaqt yaxshi kunlarda yur. Men bu yerda Ko'pini ko'rib yurgansan. Uzoq yosh bergay Xudoyim mana bolalaringga vaqtini taxtini suyanib o'tirg'aysan. O'g'il qizlaringga ushbu oliy ma'lumotli o'qimishli yigit qiz bo'lib yetishsin Xudoyim mana. Shularni baxtini taxtini suyanib, ana shulardan bo'lgan farzandlardan boqib o'tirish nasib etdiysan. Sog'liq qilg'ay. Xudoyim hamma vaqt yaxshi kunlarga degan. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Bugun Dilnoz xonimizni o'g'lon ekan. Iloyim shu Dilnoz xona 100 yosh bersin, 120 yosh bersin. O'g'li qizlarni rohatini ko'rib o'tirsin. Shu qizini chiqarib, bolalarini uylantirib, shulardan oqib, cho'liq yo'liqlarni ko'rib o'tirg'aysan. Akasine bermay yoshlarni bog'larına bergay iloyim. Tabriklayman yana bir bor. Dilnoz hanım tabriklayman. Sog' yuringlar. Amon abi. Dilnoza tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Sening umrlaring uzoq bo'lsin, baxt saodat bo'lib yur, sog' salomat yur, shu bolalaring baxtini omon bo'lib yur. Xudoyim ummatlaring bergay. Sen ham bir uyli ro'zgarli bo'laysan, Xudoyim. Shunday günler hamisha yaxshi kunlar bo'lay, Xudoyim. Shu Sultonboy gurmay umrlarni. Sana bergi, balalarına bergi, izini abat etinler, izini tutunlar. Xudayım şu balaların okumuşlu balalar, kızın okumuşlu kız bu ay. Şularni to'ylarni yurib, rafqatni, huzurni ko'rgaysan. Hamisha o'ynab kulib yur. O'sha degan boshingga tushmay. Sog' omon o'tirib, bolalaring baxtına sog' bo'lib. Ben şurada Nazan'a, kızıma doğan gününden de nazar tebrikler. Sana uzun ömür tileymen. İnşallah çocuğa sağ olman yürgeysen. Şu babalarını, baktığını, tahtına tüyenip, şulanın toylarına, oturmak nasip edecek Xudayım hemmemize. Şulanın baktığını, tahtına yürgeysen. Həmişə sağ yür, aman yür. Allah Xudayım rastlarına Rabbimlərə yürür. Çətinliyə günü göstərməyək. Həmişə sağ ol, qayıtlarımıza, aman ol. Hammani aytgan bilan shu ukamni tabriklayman tug'ilgan kuni bilan. Xudoyim sog' salomat bo'lg'ay, bola chaqasini baxtına sog' bo'lg'ay. Bolalari ulli bola bo'lib o'qimishli. Xudoyim shu opasini hoja umraga yuvarib o'tirg'iylar. Sog' bo'lg'ay Xudoyim hamma vaqt. Nazahan singlim, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Hamisha kulib yur, ko'zingdan ko'rmasin. Bolalaring baxtına, taxtına suyalib yurgaysan. Buxoro Shavot yo'lini hech qachon unutma. Hamisha borib bordi geldimiz abadiy bo'lsin. Sog' bo'laysan uka. Yig'lama hech qachon. Gulib yur, gulib. Rahmat. Canım sana uzoq yosh, keng davlat. Xudoyim o'ynab kulib yurgaysan, hech qachon ko'zingdan yosh olmasin. Bolalaring baxtına, taxtına suyanib yurgaysan. Shu bolalaring o'qimishli bo'lib, seni xajal etmanglar shunaqa Xudoyim. Yeni joyda bo'lib, bu ko'rgan kunlaring unut bo'lib, hammasi Xudoyim kulib o'ynab shu baxtli hayotda yashagaysan, hamisha baxtli bo'lib yurgaysan. Qizini turmushga chiqarib, bolalarini uylantirib o'tirganda yoningda birga bo'lg'aymiz Xudoyim. Sog' bo'l, salomat bo'l. 100 yoshlarga kelsang ham shunday deb o'ynab ko'ring. Singlima uzoq yosh tilayman, keng davlat. Xudoyim baxtimizga hamisha kulib yurgaysan, bola chaqasini bergaysan, jonlari sog' sog' bo'lsin Xudoyim. Uzoq yosh, keng davlat, mamnun xushotchilik yurgin. Bolam baxtına sog' salomat yurgin. Hamisha baxtli bo'lib, o'ynab yurgin. Tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz. Men shu chiqqanimga uzoq umr tilayman, baxt saodat tilayman. Shu bolalarni baxtini, taxtini nasib etsin Xudoyim. Shu yangi yilimizda hamisha quvonchli, omadli bo'lsin. Gulnora opam tabriklayman, onaginam ko'pligi bo'lsin desam. Umringiz uzoq bo'lsin, hamisha sog' bo'lg'aysiz shu baxtini. O'ynab kulib, rahmat, hamisha o'ynab kulib yurgaysiz. Borish kelishimiz abadiy bo'lsin. Bolalarimiz to'ylarni yetkamay yil kelmayotgan xizmatda turib, Xudo xohlasa yaxshi yomon kunimizda yaxshi kunimiz ko'p bo'lsin. Tabriklayman chiqaman. Hamisha quvonib o'ynab Hammamizga baxt tilayman, uzoq umr bersin. Yuksak kunni ko'rmasin, avvalambor Umar opasi tabriklayman. Shunday farzandni voyaga yetkazib, baxtli oila etganingiz uchun hojona bo'lishingizni tilaymiz. Xudoyim bizlar ham sizdek bo'lib, baxtli ona bo'lamiz. Shu chiqqanimga uzoq yosh tilayman. Hamisha shu yil yetgan bo'lmaymiz. Hamma yaxshi kunlaringizda og'izbirgachiligimiz buzilmag'ay Xudoyim. Hamisha shu shaqqa gulni qo'lida. Rahmat. Sana uzoq yosh tilayman. Allohning baxtini sog' yurgaysan. Bolalaring hojana etgaysan Xudoyim. Qizini chiqarib, bolani uylantirib, hamisha birgalikda yurgaymiz. Sen baxtini opam bilan yetgin, sog' omon yurgin. Ey tilaklarim sana hammasi. Istagancha yosh tilayman sana. Sog' bo'l. Opa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, 100 yoshlarga kiring. Iloyim bizdan baxtimizga sog' yuring. Akam yo'qligini bildirmay, hech kimdan kam etmay yurganingiz uchun rahmat sizga, opa. Tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. 100 yoshlarga kirib yuring. Sog' salomat yuring. Jiyanlarim baxtini sog' bo'ling. Shularni to'yini aytib o'tirish nasib etsin. 100 yoshlarga kirib yuring. Tabriklayman. Baxtli bo'ling iloyim. Syurprizim sizlarga yoqdimi? Qo'limizdan kelgancha xizmat etdik deb o'ylayman. Sizlar ham rahmat. Shunday chiroyli qilib bizlarga qiziqchilar sizlar sababchi bo'ldinglar, o'ynadingizlar, ko'rdingizlar. Shavkat Zaynab bir bor uzoq umr tilaymiz. Farzandlarni baxtini, saodatini ko'rib o'tirish nasib etsin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha.